Avvalambor assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli YouTube kanalimiz a'zolari, muxlislar, akaxonlar, musofir yurtda yurgan bratanlar. Men bu video murojaatnomamni qoldirmoqchiman xo'p sizlarga. Kim qayerda? Ya'ni qaysi davlatda, musofir davlatda yuribdi? Moskva, Amerika, Fransiya, Turkiya davlatlarida yoki va hokazo davlatlarda ishlayotgan bratanlar bo'lsa, akaxonlar bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring. Kim qayerda ishlayapti? Ismlaringiz bilan qoldiring xohlasanglar. O'sha davlat, qaysi davlatda ko'p akaxonlar bo'lsa, musofir yurtda yurganlar, men shularga birinchi bo'lib terma joylayman. Keyin va hokazo qolganlarga, kim Amerikada, Amerikada ishlaydiganlarga adilli terma, Moskvada ishlaydiganlarga adilli terma, Turkiyada ishlaydiganlarga adilli terma qilib YouTube kanalimga joylayman. Albatta videolarimizga like bosishni unutmaymiz, chunki siz like bossanglar YouTube kanalimiz yanada faollashib, podpischilarimiz ko'payadi. Yana bir narsani so'rab qolgan bo'lardim. Musofir davlatda yurgan akaxonlarga bizning YouTube kanalimizni tashlanglar, guruhlar bo'lsa yoki bir kanalinglar bo'lsa, tashab podpischi ko'paytirishimiz kerak. Qancha muxlislarni ko'nglini olsak, biz shuncha xursand bo'lamiz. Hammaga rahmat. Shu joyga bittagina terma. Bir maydan termalaridan bitayapti. Ay YouTube'da oturup alıp komentariyalarda Amerika Rusya'dan kutayapti. Belen tavda kar mıken, cigitte namız ar mıken. Ay yahlar bakşinin muhlisleri Moskva Rusya Amerika, Türkiye'de yan var mı kendi? En şunlara en sıra termalarımız kütüyle Ahror Baxshidan. Kommentariyalarni kutaman. Xudo xolasa har bitta davlatga bittadan terba, musofir yurtda yurgan akaxonlarga Ahror Baxshidan. Like bosamiz.